U yoq endi Ruslan, shundoq suv. Yo'q, hozir endi suv ichib oldim. Och qoringa. Hammalaringizni yaxshi ko'raman, hammalaringizni hurmat qilaman. Rahmat, ustoz. Zo'r muzikantsizlar, zo'r xonandasizlar. Rahmat, ustoz. Qizlar ham, yigitlar ham, sozandalar ham. Hammangiz xalq artisti bo'ling. Ilohim, aytganingiz kelsin. Народный артист bo'linglar. Mayli, 250 million bo'lsa, 250 million bo'lsin oilangiz. Ilohim, ilohim. Omadlaringiz bo'lsin, qizlarimiz baxtli bo'lsin. Rahmat katta. Ular uyida, sizni ansamblingizda, uyida, ko'chada, hayotingizda, sahnada shular bo'lmasa fayz bo'lmaydi. Nimagaki erkak zoti borki, ayolga qarab bo'ladi. O'sha qaraganda ijro go'zal bo'ladimi? Yana ham fayz bo'ladi. Shuning uchun bularni hurmatini qilinglar. Sizlarda iltimos.